Pochta xizmati zamonamizga kelib juda rivojlanib ketdi. Mazkur xizmatning turlari ham hozirda o'ziga xos ko'rinish kasb etadi desak, yanglishmagan bo'lamiz. Turfa olamning bu videoroligida siz dunyodagi eng jajji xatlarni siz uchun yozib beruvchi va eltib beruvchi pochta to'g'risida bilib olishingiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarining San-Fransisko shahrida sayyoramizdagi eng jajji xatlar bilan ishlaydigan pochta mavjud. Pochtaning jajji xatlar bilan ishlaydigan turini amerikalik rassom Lia Redmond ismli ayol o'ylab topgan. U pul topishning yangi bir yo'lini kashf qilaman deb, xatlarni kichraytirib, ularni atalgan egasiga eltib berishni o'ylab topadi. Buning uchun uning oldiga yoki uning elektron pochtasiga xatni so'zma-so'z yozib, qayerga borishini aytsangiz, shuni o'zi kifoya. Xatingiz bo'yiga 4 sm. Eniga esa 2,5 sm bo'lgan qog'ozga qo'lda yoziladi. Unga 120 ta so'zdan ortiq so'z ishlatilmasligi kerak. Bahosi esa 10 dollarni tashkil etadi. Maktub xuddi o'rta asrlardagidek chiroyli qilib bezatiladi. Faqat uni o'qish uchun albatta sizga lupa kerak bo'ladi. Eltish xizmati esa siz bergan 10 dollar ichida bo'ladi. O'ziga xos va o'zgacha ko'rinishdagi maktublar hozirda butun San-Fransisko aholisi orasida juda mashhurdir. Shuning bilan birga bu pochta xizmati doimiy mijozlarga ham ega.